Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Bugun mana Andijon mebel markazidan gapiryapmiz. Bugungi modelimiz турецкий fason bo'ladi. Размер larimiz 280 ga 190 joy tushadi. Komplektda 3 ta pufik bo'ladi hamda xontaxtasi bo'ladi. Xontaxtasini размер i 180 ga 85 bo'ladi. Chekalari bolajonlar uchun ham o'ta безопасный, avanli bo'ladi. Ichlarimiz laminatli bo'ladi. Ha, porolonimiz qalinligi 10 sm bo'ladi. Mexanizm kapotlari har qancha og'ir yuk qo'ysangiz ko'taradi. Orqalari ham o'zini materialidan необычный bo'ladi. Andijon bo'ylab доставка miz bor. Bu rang yoqmadi, ukam, menga boshqa rangi kerak desangiz, mana hozirgi trenddagi rang, оранжевый rangimiz bo'ladi. Yo ukam, bu yana bo'lmadi desanglar, серый rangi ham bor. 129-joy, D bo'limda, Andijon bo'ylab доставка miz bor. Nomerlarimiz 91 lik 488 35 35.